O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining ma'muriy huquqbuzarliklar to'g'risidagi ishlarni yuritishning elektron tizimini joriy etish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 431-son qaroriga ko'ra 1. Ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risida yagona elektron ish yurituv tizimi orqali ma'muriy huquqbuzarlikka oid ishlarni yuritish tartibi haqidagi nizom tasdiqlandi. 2. Ma'muriy huquqbuzarliklar to'g'risidagi ish hujjatlarini elektron tarzda rasmiylashtirish hamda ularni ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi ishlarni yuritish va ko'rib chiqish vakolatiga ega bo'lgan davlat organlariga elektron shaklda yuborish tartibi belgilandi. 3. Huquqbuzarlik sodir etgan shaxs, jabrlanuvchi, guvoh va xolislar to'g'risidagi ma'lumotlarni to'plash, saqlash va tahlil qilish qoidalari joriy etildi. 4. Vakolatli organlar o'rtasida idoralararo axborot almashishning yagona markazlashtirilgan elektron tizimini yuritish tartibi tasdiqlandi. 5. Ma'muriy huquqbuzarliklar to'g'risidagi ishlarni vakolatli organlar tomonidan joyida planshet va kompyuter yordamida rasmiylashtirish tartibi amaliyotga tatbiq etiladi. 6. Ma'muriy bayonnoma va ma'muriy jazo qo'llash to'g'risidagi qarorni elektron shaklda rasmiylashtirish qoidalari belgilandi. 7. Ma'muriy bayonnomani rasmiylashtirishda huquqbuzarlik sodir etgan shaxsni aniqlash uchun yuz tuzilishi va barmoq izi orqali identifikatsiya qilish imkoniyati yaratilishi joriy etiladi. 8. Ma'muriy huquqbuzarliklar to'g'risidagi ishlar va ishga taalluqli hujjatlar QR kod bilan tasdiqlanadi. 9. Ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi ishlar bo'yicha ma'muriy javobgarlikka tortilgan shaxslar to'g'risidagi ma'lumotlarni vakolatli organlar tomonidan tekshirish, zarur ma'lumotlarni olish va foydalanish e-ma'muriy ish tizimi orqali amalga oshiriladi. 10. Ma'muriy huquqbuzarliklar to'g'risidagi ishlar bo'yicha elektron shakldagi ma'lumotlar arxivini ish hujjatlarining elektron shaklini saqlash O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tomonidan amalga oshiriladi. 11. 2021 yilning 1 avgust kunidan boshlab ma'muriy huquqbuzarlik sodir etgan shaxslarga hamda protsessning boshqa ishtirokchilariga, jabrlanuvchi, guvoh, xolislar va boshqa ishtirokchilarga ishni ko'rib chiqish vaqti va joyi haqida elektron xabarnoma yuborish mexanizmi ishlab chiqiladi. 12. Moliya vazirligi axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligi, Markaziy bank, Oliy sud, Bosh prokuratura, Ichki ishlar vazirligi bilan birgalikda sud qarori bilan yoki boshqa sabablarga ko'ra bekor qilingan ma'muriy jarimalarni yoki kamaytirilgan jarimaning farqi summasini avtomatlashtirilgan tarzda fuqarolarga qaytarish mexanizmi yaratiladi. 13. Transport vazirligi, axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligi hamda mahalliy ijro etuvchi hokimiyat organlari bilan birgalikda e-ma'muriy ish tizimidan foydalangan holda avtomototransport vositalarini jarima maydonchalariga qo'yish va ularni chiqarish tartibi raqamli texnologiyaga o'tkaziladi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi 1 oy muddatda ushbu qarorda nazarda tutilgan vazifalardan kelib chiqib, ichki ishlar organlarining e-ma'muriy ish tizimini yuritishga mas'ul bo'lgan sohaviy va hududiy bo'linmalarning tashkiliy shtat tuzilmasi qayta ko'rib chiqilishini ta'minlasin deb belgilangan. Ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risida yagona elektron ish yurituv tizimi orqali ma'muriy huquqbuzarlikka oid ishlarni yuritish tartibi haqida nizom. Ma'lumotlarni axborot almashinuvi elektron shaklda amalga oshirilishi bo'yicha ma'muriy huquqbuzarlik sodir etgan shaxslarga hamda ishtirokchilarga ishni ko'rib chiqish vaqti va joyi haqida elektron xabarnoma yuborish mexanizmi yaratiladi. Ma'muriy bayonnoma hamda ma'muriy jazo qo'llash to'g'risidagi qarorlarni elektron grafik imzo yoki barmoq izi bilan imzolash tartibi amaliyotga tatbiq etiladi.
Hujjat vakolatli organ, mansabdor shaxs tomonidan ijro etish uchun huquqbuzarning telefon raqamiga SMS yoki O'zbekiston pochtasi aksiyadorlik jamiyati orqali yashash manziliga xabar yuboriladi. Majburiy ijro byurosining elektron tizimiga kirib tushgan ijro hujjatlari taqdim etilgan sanada avtomatik ravishda elektron ro'yxatdan o'tkaziladi hamda shu vaqtning o'zida huquqbuzar xabardor etiladi. Huquqbuzar o'ziga nisbatan chiqarilgan jarima, to'lov varaqasi, kvitansiyani ejarima.uz veb-sayti yoki yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali oladi. Ma'muriy ishlarni yuritishda qonunlarning ijrosi ustidan prokuror nazorati e-ma'muriy ish tizimi orqali amalga oshiriladi. Huquqbuzarga nisbatan tayinlangan ma'muriy jarimani elektron to'lov tizimlari PayMe, Click va boshqalar hamda fuqarolar uchun yaratilgan mobil ilova orqali jarima to'lanadi. Huquqbuzar o'ziga nisbatan chiqarilgan ma'muriy jazo qo'llash to'g'risidagi qarordan norozi bo'lsa, e-ma'muriy ish tizimi orqali ko'rib chiqish uchun elektron shaklda sudga yuboriladi. E-ma'muriy ish tizimiga ma'muriy jarimalarni qaytarilganligi haqida ma'lumotlar avtomatik rejimda taqdim etiladi. E-ma'muriy ish tizimidan foydalangan holda avtomototransport vositalarini jarima maydonchalariga qo'yish va ularni chiqarish tartibi raqamli texnologiyaga o'tkaziladi. Manfaatdor vazirliklar va idoralar bilan birgalikda o'zlari qabul qilgan normativ huquqiy hujjatlarni mazkur qarorga muvofiqlashtirsin. Ushbu qarorning bajarilishini nazorat qilish O'zbekiston Respublikasi Bosh vazirining maslahatchisi Umarov hamda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri Bobojonov zimmasiga yuklansin. O'zbekiston Respublikasining Bosh vaziri Abdulla Aripov.